Kanador. Oh, tumshuq deganlarda endi bu, ha? Aha. Ancha go'shi bormi janoba? Go'shi ham. Bo'yini qarang, bo'yini. To'shlarni qarang, umgallar. Bu asosiy go'shtdan shu bo'yin qiladi-da. Endi bu meniki emas, qosoblarga. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani o'sha arzonchilar mahallasi Choyga keldik. Endi arzonchilarda ham arzonchisi bor. Bilasizlar, Muhammad Yahyo. Eng trendga chiqib ketdi hozir arzonchilik bo'yicha. Assalomu alaykum. Sog'lik, salomat, yaxshimi? Safarlarga borib keldingizmi? Hurmatli obunachilar. Yaxshi. O'tgan safar o'zingiz aytib qo'ying, necha minutda sotib bo'ldingiz? Soatni gapirmay qo'yaveringlar endi. Siz 1 soat 47 min dedingiz. Uncha bas-da, undan oldin sotib oladi. Siz undan oldin sotib olgansiz-da? Gap yo'q. Ammo lekin qoyib qoldim. Gap yo'q. Bo'lmasa, Muhammad Yahyo Sotiladi hammasi, xudo xolasa. Ha, sotuvda xudo xolasa. Yangi partiya Astatga bas. Mana to'qoldan yana topib kelibsiz-da, lekin o'tgan safar oqtargan to'qolingizdan-ku bu. Ko'pchilik so'rab, naqib olishdi. Haligacha so'rashyapti. Bugun ham so'rashdi. Endi video kecha so'rashdi, endi chiqdi-da bizga videosi endi keldi. Rossiyadan bugun shunaqa ekan. Kovush qaytargan bo'lsa, bilasizlar, obunachilar xura bo'ladi mana. Qo'shlay mumkin. Sovush kelan qaytarib turibdi. Bo'ynilari ham bo'lasi narsa. Bu molni maqtash kerak. Bu o'zini o'zi to'g'radi. Bitta yechib ko'rsatuvchi. Agar metr oldingiz bo'lsa, o'lchab olasizlar mayli, Muhammad aka. Yangilandimi metr emas? O'tgan safar o'zi. Qani bismillahir rohmanir rohim. Ya pas qimol. Oyoqlari keltiroq o'ta go'sht olmoq. Qani? Biru 13-12 ekan. Xotin ovoz surib qopdi unga. Ol. Bitta yurishlarni ham ko'rakchi. Bu novoslarda bilasizlar, aya kalta-kalta bo'ladi, anaqa bu baqvat bo'ladi, mana. Uzun bo'ladi-da, limuzin deganini doqanga, gibrid ashisi. Limuzin deb aka, uzunligi uchun aytam limuzinda. Limuzin degani o'sha uzunligi uchun mashinaga nima qilishganda uni? Tanani o'xshatgan. Hali aytasiz, metini. Meti go'sh qiladi desa. Shunda. Qayga borsam shu yerga qarayman qo'pim bor. Terilari ham nihoyatda bo'sh. Barqacha emas ekan, obunachilar ham ko'rishlari mumkin. O'zi hozir ancha go'shi bor bu janoba, go'shiga. Bo'yini qarang, bo'yini. To'shlarni qarang, umgallar. Bu asosiy go'shtdan shu bo'yin qiladi-da. Endi bu meniki emas, qosoblar gapi. Shirin yeri ham shu yerda bo'ladi. Shirin yeri ham qiymaga juda gapirar ekan-da. Bo'lmasa narxini aytingchi, obunachilarimiz ko'p kutirmaylik. Bunday qilaylik aka, mana ikkovi manosini ham ko'ring. Ko'rsating bir yaxshi narsa. I bo'lmasa baylangchi, qani? Ikkalasi jubmi? Ha, bosh yetmasdi shuni. Bo'ldi gap. Jub olishsin, xudo xolasa. Bitta xirmon ko'tarishadi-da. Boqqani. Lekin gazi buni borku, boshqacha uzun ekan bu. Ha. Mana bitta narsaga ahamiyat beryapsizmi? Muhammad yo'q, qarang. Tekis mana. Tekis. Hech qanaqa o'zgarish yo'q mana. Bo'yinni. Yuzini qayta obunachilar. Mana endi buni bo'yniga qarang. Ha, bu endi ko'rasiz. Vopshim bir hozir. Egasi shuni ko'rib turib, hozir o'x telefon qilaman, qana nomeri deyapti. Bo'ldi, pechat bosildi. Pechat bosildi. Faqat nima bo'lsa hamchi, bitta ochib ko'rsatib qo'yavering. Bizda nima ketdi? Mayli, bo'yini o'lchamang. Bir xil do'raylik. Biz endi 80 ta oshiq. Lekin buni 15 ko'radi. Shunaqa. Yana qaytarib o'taman obunachilarimiz. Bu bola bozorda kam mol oladi. Lekin mana qal turburchilan olaman. Turburchi mana. Ko'ryapsizlar, o'zlar xolis aytaman. Qani? O. Gazem boshqacha. Gazem. Novcha ekan, novcha ekan. O'z bilinib turibdi-yu. Tanador. Oq tumshuq deganlarda endi bu, ha? Aha. Yashay. Bo'ynam. Xaridorlar uyga borganda xursand bo'lyaptimi xaridorlarimiz? O'zimni to'g'risi bilan marta borishga anjonliklarga borib tarqatib keldim. Keyin vaqtim bo'lmayapti. Mana bunday dehqonchilar yig'ishtirib, shuna ishlar ham bo'l. Vaqtim bo'lmayapti, lekin telefon qilishib alohida rahmat aytishyapti. Hali o'tgan safar ham bir haftada ikki kishiga, bir kishiga ikkita molimdan ikkitadan to'rttasini sotdim, yaypanga, bir kishiga. Ha, ha, ha. Ikkita hali qashqa bilan maytdagi sariq shved sotdim. Yashang. Keyin hali qizil bilan olani ham yana o'sha akam olishdi. Birinchi bo'lib poch. O'sha baraka topyaptiki, sizdan olyapti-da. Rahmat aytishib. Juzalo, bilavering bo'lsa. Qabul qilib olishyam. Misol uchun men ham kommentariyada ko'p o'qiyman. Sizlar kommentariya qaraysizlarmi bilmaymanu. Kommentariyada lekin Muhammad Yahyo degan ismga yaxshi pozitivni gaplarda. Endi maqtaganda maqtayapti deb qo'yish kerak. To'g'rimi?
Keyin yana bir eslatma, mana yana bir eslatib o'taveramiz, bu kommentariyada molni qiynamanglar, mol qiynaladigan darajada belangan yo'q mollar. Baquvat novos nima surib qo'ygan mollarda. Misolchi bir kishi ekish qo'lda ushlab iplaydigan mollar bas. Ha, tortib ketadi. Ha. De holatiga mana o'zini holatiga belab qo'yilyapti. Bu 15 minutdan keyin yechiladi mana. Bir-birini ko'rib qo'yishchi mana. Suzib boshqa qilish ehtimoli borligi uchun yarim qarich deyarli. Belab qo'yilar. Yarim qarich bo'sh turibdi. Beyxijob. Ular osib qo'ymanglar deyapti-yu. Ha, mollar. Men har bir ta narsaga ahamiyat beraman deyozgan odamni. Ha, shu. Hayvonda endi bu bir-biriga anaqa qilib jahl nima qilish mumkin novosi bu. Shuncha shu holatda belab qo'yilyapti. Osib boshqa qilingan yo'q lekin. Bo'ldi, tushunali. To'g'rilashadigan bitamiz. Ha, endi hammamiz insonmiz, tushunadi-da hamma. Narxini aytinch qanday bo'lmasa? Aka, ikkovga 10 milliondan 20 million deyman, kami. 10 milliondan 20 million deyman, kami. Ha, qizilim ham hali o'tgan safargi qizilimdan kam bo'lsa da xolosa. Qarang, Muhammad yo'q. Shunday qilaykki, bu ikkala mol katta mol ekan. Bitta siz gapiring, men qolganini men gapiray. Berilganingiz aytib qo'ying, mana men aytib qo'yaman. Tortishmayman, so'ramayman ham. Shu narsaga to'g'ri keladi, deb aytingchi qani. Endi to'g'ri. Bilaman, novosda katta novos ekan. Ha, arziydi. Xudo xolosa, lekin mana sizga aytdim-ku, ertalab kirib keldi, mana qonunlar ham hali rasmana chiqib, kunniga yo'q hali mollarim o'zini nimasida bas. 5 yamni kirib keldim, deyapsiz. Charchog'i chiqsa, bu mollarni bog'lab qo'ysangiz ham qasra-qasr qilib yuboradigan baquvvat narsalar. To'g'risida hali polvon mollar. Bo'lmasa ayting. Gap sizda, men so'ramayman. So'ramaysizmi aka? Yo'q, men aytayapman. Mo'nda lekin so'rayman. Men shunda hisobni qilib qo'ying lekin. Ayting. Katta novosa sizga, kishinlar menga. Bundan so'rayman, ulardan so'rayman. Yo'q, men o'zim bilmadim, bitta ko'zimni chola turdi bu yerda. Bo'ldi, bo'ldi aka. Oxiri bo'lar aka, 19 millionga qo'shib berishsa sotaveraman aka. 19 million qancha bo'ladi u? 9,5 milliondan. 9,5 dan 18. Ha, ha, ha. 19,5 ga deyapsizmi? 19 ga bo'lsa-chi? 19 ga qo'shib berishsa sotdim. Ha, 19 ga qo'shib berishsa deyapsizmi? Ha, ha, ha. Men so'rayman deb qo'ydim. Kamketlari nimalar yo'qmi? Bitta narsa qo'shib beraymi? Ayting. Ikkita nuqtasi bilan ketdi. Yangi nuqta alqoni bilan. Yashang, bu birinchi marta bo'lyapsizda bunaqa bo'lmasizlar. Yo'q, berganman. Berganmisiz? Tugab qolgandi, endi yangi nima qilib qo'ydim. Xudo xolos. Ha, bo'ldi. Lekin xayriga o'tib berasiz, obunachilarimiz bilan telefonda baraka qilasiz. Kelishdingizmi? Unga xudo xolosa xursand bo'lishadi. Shunda qancha to'g'ri kelyapti mollar? Bulardagi 9,5 dan bo'lsa, jini qo'shib beradi deyapman-da shuncha aka. Shunda qolaversin 9,5 da aka. Yo'q, aytibman. Qo'shib bersa ham xursand bo'laveradi, bexijolat mollar arziydi. Xo'p, telefon qilishdingizmi? Gap-gap sizda qoldi. Norozichilik bo'lgan yo'q shu paytgacha sotgan mollarimdan. Bo'lmasa, bularni ayting. Bularda endi aka ko'ring bir mollarni, krasavchi. Endi bratasini olib chiqing, keyin ko'ramiz-da. Endi siz manasi desa, olib chiqaman aka. Safdan ham chiqib ketyapti. Bitta shuni aylantiring. Iloji bo'lsa, o'lchab oling birinchi. Bo'ldi aka. O'lchab ham olamiz. Qani? Obunachilarni bilasizlar, bu bola orchina qo'ymaydi, shuncha men ham jar tortishib nima qilaveraman bular. Menga qaratingchi, men ko'rmayapti. Mana shu qo'limga to'g'rilikchi. 13 gami gapiryapti. Ha, bo'pti, 13mi? Xo'p. Endi bo'shating. Xo'p, 3tasi 3ta, 6ta ekan. Obunachilarni 6tadan bir xilni aytamiz. Mashinga ham hali yeriga e'tibor berib qo'ysa, bu boshqacha-ku. Narxi ham xudo xolosa yo'lida bo'ladi. Shu bir boshqacha narsa, ayva. Shu bir boshqacha narsa. Yo'qizingchi? Tanadorni hayotda. Qani? Molla yurgisi ham kega yo'q, shu charchatdi-da. Yotaydigan. Qora ekan va qonuni qani chiqib ketgan. Ha, bu buni olgan holatimda qonunni ko'rganingizda. Yo'q, yarmi yo'q. Razali och qapti deydigan holat hozir. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Olib ko'ravering endi. Yana qaysini olib chiqsak bo'lar ekan? Mana bu ham bir boshqacha ekan lekin. Ashi ham yoshi yetdi yo'q ekan. Yana bitta yoshi deganda esimga tushib ketdi. Hali ko'pchilik kuragi bormi, yo'qmi, shunga e'tibor beringlar deyapti. Ha, u bular o'zi buzoq-ku. Buzoq hammasi. U kuragi borlar o'zi shoxlari ham uzun bo'lib ketadi-ku. Ha, menda xudoga shukr, endi olsam ham nima yo'q, molda hali kuragida nimasi yo'q-ku. Kura bordan olganman, o'sim tomonlar olyapman asosan. Ha. Ko'chat mollar menda asosan shuna bilan. Qanday bo'lsa, shunchani ham chiqaringchi.
Bu bunu aldı diyeyim, kot diyeyim. Ha, bunu menga turishi juda yaxshi yapdi. Ot ko'rib turibdi. Stoykalar ham o'ta boshqa narsada. Hali yosh yetmayapti. Dona-dona mol olsa ham arzon sotadi, ham mol tozasini oladi bola. Endi jaydarini ham misol uchun tanlab olinsa bir boshqacharoq o'zgaradi-da bu ham. Mol qarang, qani. Qora kishmish. Qani yurg'izingchi? Bu ashni bir aylanib ketsinchi. Menga qarab yuringchi. Yaltirashini qarang. Haligi qora bayroq otlarni bloqqa tayyorlab qo'yishadi, yaltirab ketadi mana bu. Baylaring bo'ldi. Yaxshi. Bularni shuni olgandan keyin sekin yemga tashlanaveradi. Shuni chiqaring. Ha, shuni chiqarib ko'ring. Qotillarni chiqardik, kishilarni chiqaryapmiz-da endi. Siz chiqarib tanlagan mollar talash bo'lib ketyaptimi? Yo, mana atayim men qarang, o'zim uni chiqaray deb turdim, go'daligini. Uni ham bitta chiqaray, eng kichinasini, eng kattasini. Qanasini qarang. Bunday ekan. Opshim bir boshqa narsa bu. Orqalarini. Pahmovoy. Pahmovoy. Kulay ham o'xshaydi ekan-a? Ayiq o'xshaydi, qo'ng'ir ayiqqa. Qani? Obunachilarimiz oq tumshuq degan variant ekan bu. Shunaqa. Ularda bo'yin o'lchamadiga, oyoqsi yo'q, 1.10 dan o'tyapti bular-a. O'lchab ham qo'yaman aka. O'lchash nima bas, yuvosh narsa. Yuvosh narsa? Qani? Qo'yayinchi. O 1.12, 12 davriligi. A 1.12 ga qo'yoqsi yo'q. Eng kichik narsa shu bo'lyapti, mo'lingiz 1.13 shuyapti. Mana 14 chiqdimi? Bu 14 chiqdi. 13mi? Ha, chiqdi 13 dedi. Baylaring. Mana ular endi 15 atrofida. Birinchi qani? Biri 13 deysizmi, o'rtachasini? Mana sizning o'rtachasi bo'lish kerak adashmasam. Mana ham boshqa boshqacha ekan. Obunachilarimiz tanlayverasizlar. 1 2 3 qilib mana ko'ryapsizlar, 3 tani chiqarib qo'ydik. Bo'ladi mana shu. Endi chiroyli qilib bizga narxlarni aytib bersangiz. Bularda aka optim aytib qo'ya olaman aka. Ha, optim aytingchi bir. Hali vaqtimiz ham ko'p bo'lyapti. Bo'ldi, optim aytingchi, optim narxi. Chunki optimga xaridor ko'p bo'lyapti-da. O'tgan safar ham qolgan 7 tasini. Bir kishi olib qo'yibdi. Qayta oldim qani? Chuslik akam. Ha, ha. Aytdim o'zi, o'sha 2 ta alohida dedim. Qolgan 1 ta dedim o'zi. Hozir ham shundan bo'libdi, 2 ta alohida, o'zi qolgan 6 ta. Yaxshi niyat qilib, bag'iga ham shunaqa narx aytib qo'yaverayapti-chi. Aytingchi qani? Xo'p. 1 2 3 4 5 6 ovga aka. Ha. 9 milliondan berishsin. 9 milliondan? Ha. Yaxshi. Lekin men aytganim bo'lmaydi, siz aytganingiz bo'ladi deganligingiz uchun mana aytib qo'ydim, so'raysizmi? Yaxshi, yaxshi. So'raysiz. Lekin mana shu mablag'i. Qarang, Muhammad Yahyo. Toza 8 dan ketaverdi. Hammasi 6 tasi. Toza 48 million pul bo'lar ekan. Chiroyli pulda bu. O'zingiz bilyapsiz aka, mana shu o'tgan har safar haligi kunga qashqa 8 ga beraman deganimdan ortiqligi bor, lekin ashmo olimda ham. Qani? O'tgan haftadagi mana tanalari ham boshqa qora kishmish buni. Mahnavoy ham hali o'ynagan hisobiga ham sochin. Endi ichida eng nimasida mana shusi misol. Chiroq deyapsizmi? Ha, kichkinasi. Yo'g'on ekan u. Ha, yo'g'on, lekin mana ularga nisbatan mana mollar endi. Ha. Sochin aka ko'ryapsizmi? Bo'lmasa Muhammad Ahyo hammasini ko'rdik. Aha. Bo'pti, mana 8 bo'lmaydi aka, men ozgina qo'shaman, siz ham tushasiz. Ketdikmi? Bo'ldi aka. 8 million 100 mingdan bo'ldi. 100 mingdan qo'shdim har biriga. 6 ta ekan. Qo'shasiz. Kulmang, kulmang. Sizdan tushunchi ishlarigacha qani? Bo'ldi, 50 dan tushdim men ham. Yo'q. Uka o'xshamadi. Bo'ldi, 100 dan tushdim mana gapir. Yana o'xshamadi arzonchiga. Arzonchining gapi emas bu. Endi siz ham sal endi soda ko'rib yurgan odamga o'xshamayapsiz-da. Yo'q, biz shunaqamiz-da, aka, bilasiz. Gapiraverasiz. Arzon mol bo'lsa ham shunchalik qo'shib gapiraveraman aka, Alloh ko'ryapsiz-ku. Sochi mana shu molni o'zini bozorda ham soda dehqon ham 9 ga endi o'g'irini beradi-da, to'g'risi. Qarang, Muhammad aka, arzonchi bo'lgan bo'lsangiz, endi xudo xohlasa arzonchi nomini ushlab turishlik uchun 8 ukidan ketdi. Yo'q aka, qo'shasiz. Yo'q, qancha qo'shaman? 8 million, 200 million deyapman.
oltalasi quyuq suvga 802 dan deyapman. Gapiring, sizdan qoldi gap. Bitta narsa aytaman. Ayting, ayting. Sizga narqam 87 dan bo'ldi, bor baraka. 87 dan bo'lsa to'xtang. Yo'q, yo'q, hali bor. Sizning niyatingiz bilib turibman shu 8 yamniga olib borishda. Niyatingizni bilyapman. Yo'q, qo'shib beramikin deyapman. Yo'q, yo'q, ay. Unaqa bo'lgan yo'q. Charchabdi mollar, yotib olyapti mana shularimiz. Niyati 8 yamniga olib borishda. Shu 8 yamniga olib bormasdan turib pishiray deyapman-da men. Muhammad Yahyo, unda hisobimiz chiqmay qoladi-da aka. Unda hisobimiz chiqmay qoladi. Gapiring, sizda qoldi gap. Gap men o'zi mard dangal gapiraman o'zi, dangal gapiraman. Yo'q, o'sha dangal bugun esim, oxirini ham dangal qilib beringchi, pishiraylik savdoni. Sotiladimi mollar bugun? Sotiladi, lekin bitta narsa edi. 8 yarimdan keyin jindet zig'ron bo'ladi. Yo'q, 8 yarim pastiga kelishyapmiz biz. Muhammad Yahyo. Unda ey, kayfiyat yaxshimi? Menga qarang-a, kechki bozor bo'lyapti. Kayfiyat a'lo. Sotib tezroq yangi olib kelish niyat bormi? Men sizga 9 dan deb o'tirmadim, monomollar. Endi ko'ryapsiz-ku. Bermayapti hech qayerda, monomollar 9 milliondan bermayapti. O'tgan safar musofir deganimda bo'ldi gap aka deb bordingiz. Qanday shuni bitta eslaylik, musofirlar raza kelib kimdirlar namoz olyapti, kimdirlar mashina olyapti, kimdir uy uy quryapti aka. Doziyada. Endi mana shu ni ko'p tur, oltasini olib qo'yay, hisobim bor ekan deydigan bo'lsa, nechmidan beramiz ularga? Aka, ehtimol 8 yarimdan keyin qo'shib beriladi. 6 10 olganga 86 dan mana oxir dastavkasi bilan ketdi aka. Qarang, bitta ish qilamiz. Mayli, meni galimda indamayman. 8 6 da qolyaptimi? Telefon qilishadi, o'zlariga hayiqib o'tib berasiz. Bo'lardimmi? Bo'ldi. Bo'laradimi? Lekin men 8 yangiga chiqqanim yo'q hali. Meni ham hisobimni qilib qo'ying. Obunachilarim 8 yangiga chiqqan yo'q. 8 da 4 da qolaman men. Nima dedingiz? 8 da 4 da va 8 yangimda qolaman ham do'rang. Nimagaki? Yo'q, o'sha 100 ming ham pulda, jon aka. 2-2 ga boshqa telefon qilsa, 2-2 ga boshqa gaplashaveramiz. Optimiga mayli. Bo'pti, mayli. Sizdan men haqqi olib kelyapsiz. Buni olib borib ham beryapsiz deb keladi. Oson emas. 8 yamda qoldi, lekin xayriga o'tib berasiz. Kelishaveradimizmi? Yo, xayriga o'tib bersam, jina hisobim chiqib chiqmay qoladi. Aka. 8 6 qolsinmi aytganingizda? Unda qiziq bo'lmayapti. Savdamiz aka. Qiziq bo'lyapti. Nimagaki? 9 lik mollarni men 400 dan tushib beraman. Rahmat aka. O'sha mollaringiz mana bar turibdi-da. Mana uni o'z tilingiz bilan aytyapsiz, kichiroq deb, to'g'rimi? Ha, endi mana shu bo'ldi aka. O'zi bitta-da, misol uchun mana shu ma'lumda hammasiga ta'sir qilyapti-da, quyuq suyug'iga. Endi Muhammad Yahyo hisob kitob mendan yaxshi bilasiz-ku. Ikkita ham bastan ham olim, ikkita ham bastan. Ha, qo'ying endi. Ketdi quyuq suyuq degandan keyin billa oqadi suvda bular. Kemaga tushgan jonim bir deydimi? Lekin mana misol uchun bunday og'liga kelib, "Ey, mana ancha kichkina ekan" deydigan bas. Bo'ldi, bo'ldi. Ajrab turadigan. Mana u ham o'zi birinchi ketib qolsa kerak, mana birinchi chiqargan. Xolos. Ketdimi, tezroq qo'yinglar, tezroq egasiga bo'lsin. Bo'ldi, 86 dan bo'lsin. Yana bitta narsa, blog ham yangi nuqta arqoni bilan bo'ldi. Mana. Telefon qilsa xayri bor lekin. Kelishaveramiz aka. Holatiga qarab boshqalar misol uchun oshiqligi ham bo'lishi mumkin. Hop. Kamlash joyi ham bor. To'g'risi aka. Muhammad Yahyo bo'lmasa quyuq suvga ketib qo'yingchi. Quyuq suyug'iga aka, mana marchilikka 9 dan bas hammasini o'ta beraman aka. 9 dan o'tib beraman? O'tib beraman. Telefon. Bular 9 yarimga qo'shildi, bular 8 yarimga qo'shilyapti. 9 dan o'tib bersangiz 8 yandan bo'lamiz shunda. Ular 86 dan qo'shiladi. Yo'q, men shuni hisobladim hozir. Yo'q, ular 86 dan bo'lsa, jina qo'shilsa dedim. Mana ular 9 yarim dan qo'shilsa dedim. Ha, 9 dan kam bor deyapsiz-ku. Yo'q, o'tib beraman deb. Qancha? O'tib beraman. Men o'tib beraman deganingiz 500 ming tushunib qolyapman-da, jon aka. Yo'q, unadiman, unadiman. Qancha bo'ladi? Mayli 100 mingdan o'tib beraymi? 300 mingdan o'tib bering. Yo'q, 300 dan bo'lsa bo'lmaydi. 87 yaxshi gapiryapman aka men. Bo'lami? 87. Baraka. Hozir mana 100 baraka emas, kelishuv. Yo'q, 100 mingdan 6tasiga qo'shilsa 87 dan bo'lib turib. Nima? Ma'lum yo'q, yo'q degani. Sensiz yo'q. Men qarang, bir kishi oladi-da. To'g'ri kelmayapti-da. Yo'q, bir kishi oladi, dastavkalar yutasiz aka. Bitta mashina gaplashar, shunda olib borib berasiz. Bunday deylik, 9 dan o'tib beraman, telefon qilishaveradi. Asl bo'ldi. Mana bu so'rashib savdo qilish. Mana bu narsani ko'rib qoldim. O'tgan safar oqshoq chiqib oldik, sotibsizlar-a? Amakingiz kim bu? Toshkent. Nima amakingiz? Buni kilosi nechi puldan? Mashinasini 3 mingdan qilib berishyapti. Bu atalaga zo'rda Muhammadjon. Munosichi munosi. Bu necha pulda? Munosini 2 yarim mingdan qilib berishyapti. O'sha arzon qo'yibsizlar va? Men o'zim mashinasidan ishlataman. Qaysinisidan? Mana shundan. Sizga 2 mingdan berishadimi? Yo'q, emas. Necha pulda berishadi sizga? Bunga dunyo jahon qo'ymaydi-da, shuning uchun 100 so'm, 150 so'm qo'yib sotadi xolos. Bunga ko'pagan, bir tonnaga qancha bo'ladi? Aytib qo'ying. Endi shu oxiri 2 yarimdan qilib beraman deyishdi. Nomerini aytingchi. Nomer
Obunachilarimiz atalalar uchun rosti ham hozir bu effektni novosa simetriyada bunga maka yormi, bug'do yormi, bu oqshadilar nomi, bu guruchni atxot deyiladi. Uchlasini qo'shtirib, qaynatib turib, sovutib beslay, novosa o'tda o'ta zo'r semiradi. 439 75 10 necha ekan tepada. Egasi shumi? Mana amaka. Aha. Mana amaka, mana nomerlari. 75 10 necha bo'ldi. Telefon qilishaveradi. Bo'lmasa Obunachilarimiz bugungi video syomkamiz o'z nihoyatiga yetdi. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Muhammad Axyo, barakasini berib olsin. Alloh razı olsun. Davomli bo'lsin, aka.